Xo'p, mayli, mayli, aytganingizni qilaman. Oy, oy, nima qilyapsan bu yerda? Biz bilan ketasan, yur, давай. O, qayoqqa sanlar, sanlar? Yur dedim, tez, tez, tez yur, давай, ketdik. Nima gap qishloqqa? Birgina terroristlar nima gap? Nima bo'lyapti? Bu nima degan gap? Nima? Bu qaysi zamonga qolib ketdik? Bu qaysi la'natlarni qo'lida qolib ketdik? Yo'q, yo'qolgan, sen bir surishtir. Ha, mayli, hozir bir merni oldiga borayinchi, nima gap bo'lgan ekan Jo'xaga? Бля, bu братан ga tegmasam bu hech narsa qilmaydi, chunki buni gulini sug'urib oldimda. Gulini, ya'ni yuragini sug'urib oldim. Qaysidir yuragini, qaysidir qishloqdagi. Va Jo'xa yo'qolgan dedimi? Bir merni oldiga borayinchi. Mer, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Hay, charchash yo'q. Nima bunday chacha bo'lib qoldingiz? Ay, kecha uyquda qo'rqib ketdim. Ha, yaxshi unda. Jo'xa yo'qolgan, sen topishga kerak. O'sha qurollar senga, xullas, Jo'xa topishga kerak. O'ldirib qo'ymasdan birorta qishloqqa, ya'ni birorta xullas jinoyatchi. Bor, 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 xullas, mani boshimni qotirma. Bu nima endi, bu nima degan gap? Bosh og'riq. Ha, yaxshi unda, yaxshi. Menga bosh og'riq ham yo'q, hammasi tinch va men borib endi Jo'xani bir izlayinchi uydan. Mana братан ga endi gap bor bo'lmaydi. Urinib ketishi mumkin. Va market ochiq ekan. Marketchi, yaxshimisiz? Ha, biladi. Бля, nima bu nima degan gap endi? Bu Jo'xa chindan yo'qolgan ekanmi? Ha. Unda izlash kerak, uyga bir borib dalillarni to'plashim kerak. Uydan biror narsa chiqishi mumkin va men bir borayinchi, shu la'nati nima shu yerga o'rzalanib oladi. Borib ikkalasi ham ikkitami endi? Nima, sanlar sabzavot tushunayotganingmi? Jinnisan, bor anaqa shu yerga yopishib olganing olgan va o'lging kelayotgan ekan desinlardi. Bo'ldi, yaxshi, nishon juda ajoyib ekan va uzoqdagi masofadagi narsalarni ham o'ldirishga juda yaxshi yordam beradi. Ну, qulayliklar, juda katta komfort. Va mana shu yerga kirayinchi, hech qanday jinoyatchi yo'q, chunki Jo'xani olib ketishganda. Va nima deyishgan ekan? Jo'xani izlab keldingmi? Bizga aytgan joyga pullarni qoldirib ketasan degan ekan. Nima? Bularga men shunchalar ahmoqman, chunki bu pullarni qanday qoldiraman? Davlat xazinasi-ku, ну, tushunib bo'lmayapti. Endi tushunish qiyin bo'lib qoldi, chunki davlat xazinasidan men pul olamanmi? Yo'q, bu bekor gap, chunki men uncha unday emasman-da, xullas. Va men bir ko'rayinchi, xullas, u pul so'ragan ekan. Pulni olib bering, Jo'xa yaxshi-ku. Bilmay qoldimda, ikkilanib qoldim va men merni oldiga borishim kerak. Mer bilan bir gaplashib ko'rayinchi, birinchi biror narsa bo'lib qolar. Ну, mana men merni oldiga keldim. Mer u pul qoldirib ketishini aytgan ekan. Nima qilsang qil, tezroq olib kel Jo'xani. Ayni unda birinchi qidirib ko'rayinchi, qishloqdan chiqmasa lekin bilmadim. Keyin biror narsa qilamiz va men bir borayinchi, nima gap bo'ladi va nima? Hamma qishloqqa har tarafga yuribdi. Mayli, men bunga tushuna olmadim va men xullas topishim kerak. Qayerdan topsam bo'ladi? Bular hamma qishloqlar bir joyga yuribdi, lekin bu qaysi qishloqligini qanday bilaman? Ну, mayli, men bir xonamning ichiga borayinchi, shu yerda ma'lum bo'lib qolar va men bir borayin, biror narsa bo'lib qolar. Shu yerdan chiqmadim xullas. Nima, qayerga ketyapti bu? Mana la'nati. Bilmayman, sanoqxonaga kirayotgandir. Ha, mayli endi men вот Jo'xani mashinasi shu yerda edi-ku, Bugatti. Qayerga g'oyib bo'ldi? Mer, Jo'xani mashinasi yo'q bo'ldi. Ha, o'zim ham ko'rdim. Radarlarga ham hech qayerga yo'q bo'lib qoldi. Xullas, qidir tez top Jo'xani. Unda pulni qoldirmasak boshqa iloj yo'qmi deyman. Chunki bu bo'lmayapti, juda necha ketyapti. Chunki qayerdan kelyapti bular? La'natlar. Va men bir mer bilan yana gaplashib kelmasam bo'lmayapti. Va nima, eshik xullas yo'qolgan ekan chindan. Ha, eshitdim, telefondan ham eshitdim. O'zi kelishing shart emas. Bor, pullarni olib bor, ber. Aytgan joyiga qoldir. Mayli, gaplashib qo'yib kelaman-da xullas. Va bu qanaqangi qurol bo'ldi va mayli, shu yerda turib tursinchi paka, bir joyga taxlab ikkitasini qo'yib turaman va pullarni olib borib bersam bo'ldimi? Ha, tezroq borib berib kel. Jo'xani qutqarib olishing kerak. Seni zimmangga xullas. Butun bankni puli ketsa ham qutqarasan. Mayli, mayli, mayli. Lekin menga uncha pul sarflanmaydi-ku. Ha, sen odam emassan chunki yo'qol bo'ldi. Mayli, mana men ketyapman va eshikni yopib qo'ysak bo'ldi. Va qayerga qo'yishimiz kerak va bularni nima, bu yerga qo'yibman, tepaga turib tursin. Endi qidiramiz. Qayerga lokatsiya qo'yilgan, geolokatsiya. Manimcha shu yerda deymanda. Chunki bilmadim endi. Xullas, bir aniqlashtirishim kerak. Ular bir telefon raqam ham qo'yishmagan ekan. Mayli, endi qayerdan bo'lsa ham qidirib topaman. Balki shu orada yurgandir. U ahmoq emas-ku. Shu orada yurib. Tushunib bo'lmaydi. Mana shu to'xta, to'xta, yaramas. Tutib olsang, tutib ol, bilmasa to'xtamayman. Qayerga ketyapti? Bu qayerga ketyapti? Marketga kiradi, bu marketgacha bor. Mayli, unda o'rtadan borayinchi, sekin-sekin borsam ham yetib olaman. Mana, to'xta dedim. Hech qayerga qochib ketolmaysan. Ayt lekin Jo'xan joyini. Aytmayman, u aytish mumkin emas. O'lasan hozir. Bir nechta o'q yesang o'zi o'lib qolasan, aytmasang ham. Aytish mumkin emas, chunki man aytolmayman. A, o'ldi, bo'ldi. Kerak emas aytish ham, endi qidirib ko'ramiz. Eh, bitta odamdan ayrildim deymanda. Bu bitta gruppa ekan-ku. Ну, mayli, bitta odamlar hech narsa emas-ku uncha pulni oldida. Va bitta plastik karta ham berib ketaman va man merni oldiga borishim kerak. Bitta odam o'ldi deyman, qochibdir. Xullas, mer, bitta odamni topdim, o'ldirdim. Ha, endi u pulni bermasang, u Jo'xani bergisi kelmayaptimi deyman. Xullas, lokatsiya taylamadimi? Ha, manga tayladi. Bor, o'sha joyga qo'yib kelmasak bo'lmaydi. Bor, tezroq bor, imkon boricha tezroq bor, Jo'xani olib kel, qutqar. Mayli, mana men boryapman va bu lokatsiya bo'yicha borishim kerak ekan. Va eshikni yopib qo'yish kerak. Qayerga borsak bo'ladi? Aytgancha, lokatsiya bo'yicha borishimiz kerak. To'g'riga ko'rsatyapti. To'g'riga, to'ppa to'g'riga boryapmiz. Qaysi uyga qoldiramiz? Ehtiyot emasman, to'g'riga ekan, to'g'riga ketaveramiz. Va bu yo'qda emas. Javob va mana shu ekan. Javob mana shu. Mana shu uyning sandig'ida qoldirasan deyilgan ekan. Va sandig'ini ochib har bir uylar deyapman. Har bir pullarni joylashtirib qo'yishim kerak. Nima ochilmaydi bu, yaramasmi? Xullas, ostini bosish kerakmi? Va mana men pullarni joylashtirib ketyapman. Merga xabar berib qo'yishim kerak. Va bu miltiqlarim o'zimga kerak bo'ladi. Va mana hamma pullarni joylashtirdim va endi borib gaplashib qo'ysam bo'ladi. Mana men joylashtirdim. Mer. Mayli, unga xabar beraman. Sen ketaver joyidan, voqea joyidan. Mana men ketdim, uzoqlashib ketdim. Mayli, unda uzoqlashib ketgan bo'lsak yaxshi. Endi men telefon qilaman. Yaxshi, mana men Jo'xan oldigami yoki uyimga borib turamanmi? Mayli, uyimda borib turayinchi, biror narsa bo'lib qolar, biror o'zgarish. Mayli, mana men shu yerda kutib turibman uyimda. Ha, mana ular pulni olishga borgan ekan, otibdi, ya'ni oldiga borsalar, umuman Jo'xani bermaymiz degan ekan. Ha, bo'ldi, Jo'xa oladimi? Ha, bor, bemalol ko'rishing mumkin ekan. Mayli, unda borib bir ko'rayinchi, Jo'xani nima gap bor ekan? Nima, hammalaring shu yoqdasizlar? Jo'xa kelibdi. Ya, man avval eshitgandim-ku. Ha, endi eshityapmiz-da bizlar. Ha, mayli unda, mayli. Xullas, otib taylaymikan deb qoldim-da, xullas, bo'ldi. Bu qo'riqchisi ham ezyapti. Mayli, mana Jo'xaning ham mashinasi kelgan ekan. Ну, mayli. Mana uning uyiga ham yetib keldim va bu nima degan gap endi bu? Yoqmaydi-da. Shu yerga yetdingmi? Ha, shu yerdaman. Pullarni berdingmi? Ha, berdim. Ha, yaxshi. Qutuldikmi endi? Ha, qutuldik. Nima bo'ldi? Qochib ketdimi ular? Nima qilding? Bittasi o'ldi, bittasini ko'rganim yo'q lekin. Ha, u bittasini ham topish kerak-da. Ha, imkon qadar o'ldirishga harakat qildim, bittasi qochib qoldi. Ha, yomon bo'pti. O'ldirish kerak edi ikkalasini ham. Ular qochgan bo'lsa ham o'g'ri-da ular, xavfli. Ha, shu sani o'g'irladi-ku. Ha, shu-da, shu uchun yo'q qil dedim men senga. Bo'pti, mayli, unda borib ishlaringni ko'raver. Mayli. Plakatni olib ketay, sani olib ketish uchun, ya'ni shu yerga bitta plakatni qo'yib ketaman-da. Ha, bo'pti, olib ketaver, bemalol. Menga baribir kerak emas, вообще мусор narsa-ku. Mayli. Va mana shu yerda turibman va endi men chiqib borib uyimga dam olsam ham bo'laveradi, chunki ajoyib kun bo'lmadi, chunki bankomatdagi ancha pullar ketdi. Shu yaramas yoqmaydi. Tegini bir o'ldirib qo'ysa, o'ldirib qo'yaman keyin mana uni. Miltig'im borda, chunki menda snayper qaysidir rusumi, u rusumini menga bu fanga noma'lum emas. Mendan tashqari bu fanga noma'lum emas. Va mana men keldim xullas, mer. Mayli, kelgan bo'lsang yaxshi. Miltiqlarni joylashtirib qo'yib qo'y. Mayli, mana esimdan chiqmasa qoldirib qo'yib ketaman. Ha, yaxshi, operatsiya ma'qul bo'ldi, lekin yaxshi, senga salgina pul berishim mumkin, lekin bo'yga bermayman seni qilgan ishingga o'zi oshib tushgan avvalgi martagiga. Ha, mayli, menga o'zi oshib tushgan bo'lsa, hozircha kerak emas. Ha, mayli, miltiqlarni qolib ketmaysanmi? Kerak edi. Ha, mayli, mayli. Unda man ketdim va menga til qaytarmaysanmi o'zi? Ey, sen mani pastda beryapsanmi? Tush, manaqa tush, urushasanmi? San bilan urushgim kelmayapti, ana himoyaching bor. Ha, shu. Ha, shu. Xullas, man borib, xullas, urushmayman va yarim kunni endi uyda o'tkazishim kerak, chunki ancha vaqt o'tishi kerak. Kechki ishim bor, ya'ni kechga salgan ishim bor va nima degan gap, buncha qishloq mani joyimda o'rnashib olgan. Xullas, do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling.